O'rtoqlar, hozir mandan xursand odam yo'q, bilasizlarmi? Anchadan beri kutayotganman Adidas двойка larimdan judayam ko'p, mingtadan oshiq sotuvga chiqdi. Narxini eshitsanglar, shokda qolasizlar. 195 mingdan Dilmusi barcha filiallarida. Qaranglar. Eng qizig'i, bo'ylari uzun ayol qizlarimizni ham o'ylaganmiz. Полный orqanglarni yopib turadi. Tepasida cho'ntaklari bor. Material 100% emas, 200% havo o'tkazib beradi. Mana bu shimlarni qaranglar. Идеальный ligini, shunaqangi zo'r chiqqan двойка miz. Ranglarni ko'rsataman. Choco rangidan bor, темный синий rangidan bor, xohlasanglar qora rangidan bor, зелёнка rangidan ham bor, xohlasanglar коричневый. Ustunligini qaranglar. Bunilar bilan mazza qilib o'zi ham yayrab yashnab, yuvib yuvib mazza qilib kiyiladigan двойка m bo'lib chiqqan. O'zi ham anchadan beri kutayotgandim mana shu двойка mizni chiqishini, o'rtoqlar. Dilmusi hamma filialdan olsanglar bo'ladi. Qo'llarini qaranglar, rezinkaliligini, bo'yninglar bilan, krossovkalar bilan mazza qilib hozirgi issiq havolarda ham kiyib yurishga nima deysizlar? Mana sizlarga orqalarini ham ko'rsataman, o'rtoqlar. Bu safar bu двойка mizda hammanglarga yetadi.